Assalomu alaykum, YouTube ixlosmandlari. Hozir men sizlarga Chevrolet Cobalt avtomobilining juda ko'pchilikka foydali hamda qiziqarli bir funksiyasini bir ko'rsatib o'tmoqchiman. Chunki buni yaqinda bir Facebookda ham bir Cobalt Club kanalida bir sahifasida bir shu savolni berishgan edi. O'ylaymanki, menimcha bu video ko'pchilikka foydali bo'ladi, ko'pchilikka qiziq bo'ladi. Videoni kuzatib boring, agarda yoqsa Like'larını ayamaysizlar degan umiddaman. Kanalga podpiska qilishni unutmang. Qanunda boshladik. Hozir men sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan bu funksiya, Provodi menya domoy funksiyasi. Bu narsani, nima deydi? Misol uchun, bir joyga, bir qorong'i joyga kirib qoldingiz, tunnelgami yoki bo'lmasa, qanaqadir qorong'i joyda, misol uchun garajmi, o'shanaqa joyga kirib qolganingizda mashinani qo'yib ketyapsiz. Siz chiqib ketishingizga yorug'lik kerak bo'ladi. O'sha paytda mana shu funksiyani yoqib turib, bemalol o'zingizni to'g'ri chiqib ketguningizcha mashinasiz yo'lingiz yorib turadi. O'sha belgilangan muddatda chiqib ketganingizdan keyin o'zi sveti o'chadi. Bu narsani aktivlashtirish uchun Cobalt avtomashinasini magnitolasidan kirib aktivlashtirishimiz kerak bo'ladi funksiyani. Buning uchun mashina qo'shilgan holatda bo'lish kerak. Mashinani qo'shib oldik, magnitofon qo'shilgan bo'ladi. Ko'pchilik bilmasa kerak, Cobalt avtomagnitolasi Bartoy kompyuterga ulangan. Mana shu yerdan turib, avtomagnitoladan turib, o'sha funksiyani mana shu Provodi menya domoy funksiyasini aktivatsiya qilib olamiz. Buning uchun konfiguratsiya knopkasini bosamiz. Konfiguratsiya knopkasini bosganimizdan keyin bu yerda nastroyka ochiladi. Nastroyka avtomobili menyusiga kiramiz. Bu yoqdan rasseyanniy narujniy osveshenniy funksiyasini bosamiz. Vremya posle vyxoda kiramiz. O'zimizga kerakli vaqtni tanlaymiz. Misol uchun o'sha bizga avtomobilni yorug'ligi qancha muddatga kerak. Misol uchun hozir bizga bu yoqda 30 sekund bor, 1 minut bor, 2 minut bor. Bizga misol uchun hozir demonstratsiya qilishimiz uchun mana shu funksiyani sizlarga ko'rsatib berishimiz uchun bizga 30 sekund yetarli deb o'ylayman. Bosdik. Mana funksiya tanlandi. Bemalol magnitolani o'chirsak ham bo'ladi. Mashinani o'chiramiz. Tasavvur qiling, biz uyimizga yetib keldik. Yoki masalan bir qorong'i joyga kirdik. Mana shu qorong'ilikdan chiqib ketishimizga bizga yorug'lik kerak bo'ladi. O'shaning uchun mashinani o'chirdik. Mashinani ochamiz. Eshik ochiq holatda bo'lishi kerak. Xo'p, mana bu Danny Village'ni o'ynatadigan gitarani, Danny Village'niga oladigan gitarani ikki marta oldiga, bir marta orqaga qilamiz. Svetlandi. Mashinani qulfladik. Mana svet yonib turibdi. Hozir men faqat demonstratsiya qilish uchun 30 sekund tanlaganman. Agarda biz nima deydi, o'sha qorong'ulikdan chiqib ketadigan joyimizda masofasiga qarab turib, o'sha vaqtini belgilab o'ramiz. Aytilgan muddat tugadi, ya'ni 30 soniya tugadi vaqt. Biz mana shu muddatda, misol uchun, agar yetarli bo'ladigan bo'lsa, mana shu minutga qo'yamiz yoki bo'lmasa, undan kattaroq qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, YouTube ixlosmandlari, mana sizlarga video menimcha yoqadi degan umiddaman. Agar sizlarda bir qanaqadir bir izohlar va qo'shimchalar bo'ladigan bo'lsa, marhamat bemalol o'z fikrlaringizni bildirishingiz mumkin. Videoda izohlaringizni kommentariylarda kutib qolaman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib, podpisatsiya qilishni ham unutmang.